kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 5 test qaysi binar birikmada har ikkala elementning elektron konfiguratsiyasi 1 s 2 2 s 2 2 p 6 ko'rinishda bo'ladi deyapti bu yerda bu yerda esa mana shu yerda 6 qolib ketgan shaklda, chunki ko'pincha oktet holatni hosil qilishga intiladi elementlar va shu yerda ikkinchi qavatda ko'rib turibmiz to'lgan qavatni hosil qilyapti va sakkizta elektron oktet holatini hosil qilyapti demak mana shuncha mana shu elektron, elektron konfiguratsiyaga ega bo'lishi kerak binar birikmadagi har ikki elementning elektron konfiguratsiyasi demak bu yerda nechta işte elektron bor sanaymiz demak to'rtta elektron oltita hammasi bo'lib o'nta elektron demak elementlar binar birikmada oksidlanish darajalari bilan demak o'zini elektron konfiguratsiyasini o'zgartirish mumkin yoki yani bo'lmasa elektron qabul qilib elektronni o'zidan chiqarib yuborib o'zgartirishi mumkin va buni oksidlanish darajasi bilan hisoblaymiz o'nta elektronli elementlarni demak topamiz bu yerdagi ho'p a javobga qaraydigan bo'lsak alyuminiy va ftor berilgan uchta ftor bor minus oksidlanish darajada alyuminiy bo'lsa plyus uch oksidlanish darajasida bo'ladi alyuminiy o'zgarmas valentli va elektr manfiyligi kichkina bo'lganligi uchun alyuminiy plyus uch ftor esa elektr eng yuqori element va alyuminiydan elektronni tortib olgani uchun minus bo'ldi 9 ta elektron bor edi bitta elektronni o'ziga qo'shib oldi va hammasi bo'lib demak 10 ta elektron bo'ldi 10 ta elektron bo'ldi Elektron bagende, elektron bordu, va bunga elektron konfiguratsiyasi xuddi shunga mos keladi o'nta elektron bo'lganda elektron konfiguratsiya shunaqa bo'ladi alyuminiy o'n uchta elektroni bor edi va uchta elektronni chiqarib yubordi bunda ham o'nta elektron bo'ldi demak a javob to'g'ri keladi b javobga qaraymiz kalsiy va xlor berilgan kalsiy plyus ikki demak ikkita xlor minus bu yerda kalsiyda yigirmata elektron bor edi o'n sakkizta elektron qoldi buni yozaman yigirmata elektroni bor edi plyus ikki bo'lganligi uchun minus ikkita elektron chiqib ketdi va o'n sakkizta elektron qoldi xlorda o'n yettita elektron bor edi bitta elektronni qo'shib oldi minus bir bo'lganligi uchun demak o'n sakkizta elektron bor bu to'g'ri kelmaydi ikkalasida ham o'n sakkizta elektron b javobni olmaymiz demak va s javobga qaraymiz bu yerda berilgan ammiak demak plyus bo'ladi vodorod azot esa minus uch bu yerda azotda yettita elektroni bor 3 ta qabul qilib oldi 10 ta bo'ldi lekin vodorodda bitta elektroni bor edi o'sha bitta elektron chiqib ketdi 0 bo'lib qoldi demak buni to'g'ri kelmaydi deb olmaymiz vodorod to'g'ri kelmaydi chunki har ikkalasi deb aytibdi-da. d de. javobga qaraydigan bo'lsak bu yerda fosfin berilgan demak fosfinda vodorod plyus fosfor esa minus uch bo'ladi xuddi nimadagidek ammiakdagidek demak bu yerda ham fosforda agar 15 ta bo'ladigan bo'lsa 3 ta elektron qo'shib olsa o'n sakkizta elektronga ega bo'ladi vodorod esa demak 0 ta bo'lib qoladi o'sha uchun d javob ikkalasi ham to'g'ri kelmaydi va bitta to'g'ri keladigan javob qoldi bu a variant Alyuminiy tоrid